Qadrli samodellar kuzatuvchilar, xudo xohlasa, mana yangi modellar skuterimizni xudo xohlasa обзор ini qilamiz. Обзор ini qilib, bor xususiyatlarini sanab charchab ketadi odam, ishonaveringlar. Birinchi, тормозной sistemaga bitta e'tibor berasizlar, judayam chiroyli тормозной sistema, judayam xavfsizlik tomonidan o'ylangan, ballonlari 90:0 bo'ladi. Ancha muncha skuterdan ancha baland bo'ladi. Xo'p, faralari, ko'pchilik yoqqan faralar judayam chiroyli, yangi modeldagi yorish просто bomba yorib yuboradi, yorishini bitta ahamiyat berasizlar, judayam chiroyli. Buni borku, buni start stoplariga nechi, buni qaranglar, start stopda yuradigan. Voy, mana skuterdan shunchalik foydali zamonaviy funksiyalar, o'zini заводской NFC kartalari bilan mana bemalol ko'rishinglar mumkin. Buni qaranglar. Xo'p, yoqamiz. Xo'p, задний ga yuradigan ход i, парковка da и sport rejimlarigacha bor. Oldi, orqa tormozi, жидкость tormoz bo'ladi, akkumulyator oltita akkumulyatorli bo'ladi. Sifat, качество, xudo xohlasa, judayam zo'r bu skuterimiz. Bu skuterimiz kelishi bilan, xudo xohlasa, o'z egasini topdi bu skuter. Ukamiz xarid qildilar, ilohim xaridlarni xayrli qilsin, ilohim yaxshi kunga minib yursinlar. Bunga biz o'zimizdan bonus qilib, oldi aynasidan bonus qilib qo'yib, qo'shib berdik. O'zi unaqa oldi aynaklarni qo'yib, men qo'yaverish zarur emas, uni berdik. O'zini kaskalari, боковой lari, зарядник lar, hammasini berdik. Ilohim xaridlarni xayrli qilsin, yaxshi kunga minib yursinlar. Kimga zarur bo'lsa, bemalol samodellar aloqaga chiqinglar, chiroyli narxlarda O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz.